Assalomu alaykum aziz tomoshabin muxlislar. Bugun biz sizlar bilan kamina boshlovchi Ilhombek Alanazarov yosh ijodkorlarimizning ijodlari, ularning hayot yo'llari bilan sizlarni batafsil tanishtirib o'tamiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar. O'zingizni tanishtirib o'ting. Assalomu alaykum, yaqinlarim, tengdoshlarim va ustozlarim. Shu yilgi yozgi ta'til men uchun juda ham xursandchiliklarga boy o'tdi, chunki mening ilk Shodlik kuyi nomli she'riy to'plam kitobim 200 dona bo'lib nashrdan chiqdi va mening tengdoshlarimning orasiga, ustozlarimni, xalqimning orasiga e'tiboriga yetib borib kirdi va men bundan juda ham xursandman. Shu kunga yetishib kelishimga, shu kungacha kelishimga, yetib chiqishimga meni ota-onamning e'tibori, uning qo'llab-quvvatlashlari va mening ustozlarimning ko'magi, e'tiborlari sabab bo'ldi deb aytsam men mubolag'a bo'lmayman. Albatta men bu sohaga, ya'ni adabiyotga kirib kelishimga meni Oygul Berdiyeva ustozim o'zlarini ko'maklari bilan birga kirib keldim va menga katta shu adabiyotdagi she'rlarni o'sha tushuntirib, tushuncha berib, o'zlari meni shu kungacha olib keldilar va men bundan juda ham xursandman. Va men adabiyotga qiziqishim bilan mana shu sohaga kirib keldim. She'rlar yozdim, ustozimga tahlil taqriz qildirdim. Va mana shu kungacha yetib kelishimga ustozlarimni va o'zimni qiziqishlarim samarasi mana shu kungacha yetib kelishimdadir. Fayozaxon, ushbu Shodlik kuyi nomli she'riy to'plamingizda nechta she'rlar jamlangan? 40'dan aşık şiirler jamlangan. Bu şu kitabımda Zulfiya xonim haqida şiirler yoritilgan. Har xil o'sha allomalarimiz haqida yoritilgan, tengdoshlarim haqida ko'p she'rlar bor va fasllar almashuvi haqida, ustozlarimiz haqida yoritib borilgan she'rlarda. Biroq qaysi janrda ijod qilasiz? Barmoq. Barmoq janrida. Siz bilan tanishib olamiz. Assalomu alaykum, avvalambor teleboshlovchilar va teletomoshabinlar. Men Oktava Parisoda 3-chi sinfda o'qiyman. Men bugungi dasturimizda she'rlarim va o'zim yozgan bir matn hikoyamni aytib bermoqchiman. Jon deb eshitamiz. Vatanim tuprog'im surtib ko'zimga, yurak tuyg'ularim jamlab so'zimga, bir kalomni shior qildim o'zimga. Ezgulik bo'stonim lolalarimiz, shu aziz vatanning bolalarimiz. Yurtlar ko'plik vatandan xos yiqdir, vatan ona kabi bag'ri kuyikdir. Vatan yagonadir, vatan buyukdir. Ezgulik bo'stonim lolalarimiz, shu aziz vatanning bolalarimiz. Ajoyib, rahmat. Xo'sh, siz ushbu she'riyat sohasiga, ijod sohasiga kim orqali kirib kelgansiz? Yoshingiz ham ancha kichkina, 9 yoshda she'r yozishni boshlaganman deya ta'kidladingiz, adashmasam, to'g'rimi? Kim orqali she'r yozishga kirib qiziqqansiz? Men opalarim, akalarim orqali va Oygul ustozim orqali. Oygul ustoz shunday menga chiroyli she'rlarni yodlashni buyurgan va shunday men shunday natijalarga erishimni yetib kirib keldida. Ko'proq qaysi adib, qaysi shoirning she'rlarini mutolaa qilasiz? Bobo kalomlarimiz she'rlarini ko'p atola qilib kelaman. Assalomu alaykum, siz bilan ham suhbatlashib tanishib olamiz. Assalomu alaykum, hurmatli mahodashlar hamda tomoshabinlar. Men Rustam Asadbek, Turg'un o'g'li, Termiz shahar 9-14 maktabining 8 va sinf o'quvchisiman. Men hozirgi kunda viloyat bosmaxonasida 100 dona she'riy to'plam kitobim nashr etilmoqda. Yaqin kunlar ichida xalqimizga va o'z tengdoshlarimga, ustozlarimga qo'llarga yetib boradi degan umiddaman. Endi u she'riy to'plam kitobimda ko'proq yoshlarga qaratilayotgan e'tibor va xalqqa qaratilgan shu ko'maklar haqida yoritiladi ko'proq. She'riy to'plam kitobimda ichida endi 40-41 talarga yaqin she'rlar jam bo'lgan. Bugungi kunda yurtimizda yoshlarga olib borilayotgan ajoyib imkoniyatlar, yaratilayotgan shart-sharoitlardan ilhomlanib, ko'proq mana shu mavzularda she'r yozishga harakat qilasiz. Keling, o'zingizga yoqqan, eng bir yoqtirgan, o'zingizga o'sha she'rni yozganingizda, o'qiganingizda alohida bir taassurot uyg'otgan she'r haqida. Ona vatanim degan she'r bor, ko'proq menga yoqadi. Jannat makon yurtim, ona vatanim. Unda siror tinchlik, sokinlik, musaffo osmoni, ziloldir suvi, bog'i to'la meva, dalalari bug'doy zo'r. Unda unum baraka, rizqi o'zi donamiz, dasturxonni to'ldirar meva-i nonimiz. Rahmat. Fayozaxon, xo'sh, siz ko'proq qaysi
bahor faslidanmi yoki bir tabiat manzarasidanmi? Umuman olganda kimlardan ilhom olasiz? Men ko'proq tabiatdan ilhom olib yozaman bu she'rlarimda. Kitobimning nomi ham Shodlik kuyi. Albatta shu yaqin orada bizning mo'tabar ustozlarimizning bayramlari bo'ldi. Mana shu Shodlik kuyi ham asli ustozlarimizga atalgan. She'r shu she'rni sizlarga taqdim etmoqchiman. Shodlik kuyi. Shaxdam qadamlar bilan qadam qo'ydim maktabga. Ming bor rahmat jonkuyar mehribon ustozlarga ta'zim aylaymiz sizga. O'rgatdingiz bizlarga yozish, chizish, o'qishni. Ming bor rahmat jonkuyar mehribon ustozlarga ta'zim aylaymiz sizga. Qo'limga tutqazib qalamni savodga o'rgatdingiz aziz ustozim. Mehnatin ayamay bor o'g'il qizga rahmat sizlarga ta'zimdamiz ustozlar sizga. Ajoyib. Xo'sh, siz kelajakda kim bo'lmoqchisiz? Men kelajakda shifokor bo'lmoqchiman. Shifokorlik bilan shug'ullanganingizdan keyin ushbu ijod sohasidan chetga chiqib ketasizmi yoki o'sha shifokorlik bo'lganingizdan keyin ham she'riyat sohasi bilan shug'ullanib turasizmi? Shug'ullanib turaman albatta. Ko'proq siz kimga atab she'r yozishni yaxshi ko'rasiz? Oyijoningizgami, ustozingizgami yoki dadajoningizgami? Men ko'proq oilamga qarata she'r yozishni istayman. Umuman olganda Fayozaxon, ajoyib tabriklaymiz. Birinchi o'rinda Shodlik kuyi she'riy to'plamining chop etilgani bilan siz ko'proq qaysi adibga, qaysi bir shoirning ijodiga havas qilasiz? Men ko'proq qaysi birining she'rlarini sevib mutolaa qilasiz? Siz uchun qaysi birlar alohida bir hayotingizda o'rnak qilib oladigan hoyatlari mavjud? Men ko'proq Zulfiya xonimning ijodlariga qiziqaman. Chunki Zulfiya xonim ko'proq har bitta she'rlarini bahor fasliga yondashtirib yozganlar va men ko'proq tabiatdan ilhomlanib yozaman dedim. Shuning uchun ham Zulfiya xonimning ijodlariga befarq emasman. Zulfiya xonimning ijodlari bilan tanishib, ularning she'rlarini o'qib zavqlanaman. Asadbek, xo'sh. Siz qaysi shoirni sevib mutolaa qilasiz? Men ko'proq Muhammad Yusufning she'rlarini yaxshi o'qib yotolganman. Endi Muhammad Yusufning bir qancha she'riy to'plam kitoblarini o'zimni jamon kitoblarimga qo'shib qo'yganman. Shu Muhammad Yusuf O'zbekiston xalq shoiri unvonlariga ega bo'lgan yozuvchi fidokor jonkuyar desak adashmaymiz. O'zi yozuvchi, shoir, har bir ijod sohasiga so'z bilan ishlaydigan insonlarga kitob juda ham muhim hisoblanadi. Kitob o'qigan insondan hech qachon bir yomonlik chiqmaydi deydi. Albatta. Dono xalqimiz shu maqollarni, iboralarni eshitgansiz. Sizning uyingizda kitob javoningiz bormi? Nechta badiiy kitobingiz bor? Albatta, juda ham ko'p badiiy kitoblarim bor. Muhammad Yusufni, Zulfiya xonimni, Abdulla Oripovning she'riy to'plam kitoblari bor. Va shu kunda mana kitob chiqarib, mana shu adabiyotga qadam qo'yayotgan tengdoshlarimning kitoblari jamlangan javonimga. Juda yaxshi. Faqatgina o'zbek adabiyotidan mutolaa qilasizmi, jahon adabiyotlaridan ham? Albatta. Albatta. Asarlarni, romanlarni. Ko'proq Harry Potter haqida kitoblar o'qiganman. Va endi mana shu o'zimga niyat qilib olganman, mana shu hamda o'zbek, ham jahon o'sha adabiyotda mutolaa qilishdi. Boshlanishi shu Harry Potter bo'ldi. Bilasiz, yurtimizda yosh kitobxon ko'rik tanlovi ham jadallik bilan o'tkazilmoqda. 5 tashabbus loyihalari amalga oshirilmoqda. Siz ushbu kitobxon yoki 5 tashabbus doirasida qaysi bir yo'nalishlarda o'zingizni sinab ko'rdingiz? Mana Oygul ustozim bilan har doim maktabga kelganimda suhbatlashamiz, she'rlarim haqida suhbatlashamiz. Ularni ko'proq Oygul ustozim bilan birga mana shunday tanlovlarni hali endi qatnashib boshladik. Oygul ustozim bilan birga mana shunday tanlovlarga hali qatnash niyatimiz bor. Hali ustozim tayyorlantirib, she'rlarimni ko'rib, mana shunday qilyapmiz va kelajakdagi rejalarim ham mana shunday tanlovlarga qatnashish hali. Biz ham ulkan zafarlar tilaymiz. O'zi she'r yozish bu bir ajoyib bir tuyg'uda, she'r yozishda so'zlarni bir-biriga bog'lash, ularning qofiyasi, radifi, ularni xuddi marjon kabi tizib chiqish ham bir alohida san'at hisoblanadi va
barchamizga ham ma'lumki, bu she'r yozish har kimning ham qo'lidan kelavermaydi. Siz ko'proq she'r yozayotganingizda nimalarga ahamiyat qaratasiz? Ko'proq she'rimda mazmun mohiyatiga, nima haqida yozayotgan bo'lsam, ko'proq o'sha mavzu haqida ko'proq o'ylayman. Yozayotgan she'rimni mazmun mohiyatiga e'tibor berib, qofiyalari haqida ko'proq tushunib o'ylab, o'sha mohiyatlarni to'g'rilashga, qofiyalarni to'g'ri keltirishga harakat qilaman. Va mana shunday ishlarga ko'mak berayotgan Oygul ustozimga ham katta rahmat aytaman. Sizning mana shu she'riyat sohasida, ijod sohasida sizlarga ko'mak berayotgan Oygul ustozingizga ham alohida rahmat aytamiz. Mana shunday ajoyib yosh ijodkorlarni vatanimizning ertasi bo'lmuş sizday aziz jonkuyarlarni tarbiyalayotganligi, ularga mana shunday o'zining bilim va salohiyatlarini o'rgatayotganligi uchun ham alohida rahmat aytamiz. Sizlarga ham ijodlaringizda ulkan zafarlar tilaymiz. Aziz tomoshabinlar, shu yerda dasturimizga yakun yasaymiz va kelgusi dasturlarimizda sizlar bilan ajoyib mana shunday yosh ijodkorlarimizning ijod namunalari, ularning hayot yo'li, qiziqishi va shu kabi ajoyib bir maqsadlar bilan yaqindan tanishtirib boramiz. Bizni kuzatishda davom eting. Xayr, ko'rishguncha, salomat bo'ling.